Assalomu alaykum bizani подписчик lar. Ishsa zo'rmisa, aynan bizani navbatdagi figurali eshigimiz bitdi. Kim mana shunday figurali eshiklar kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat etaversa, telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Bu figurali eshigimiz размер i 1,22 16. Bu eshigimizni установка ga tayyorladik. Hozir planshetdan установка jarayonlarini qo'yib boraman. Assalomu alaykum bizani подписчик lar. Biz yana navbatdagi eshigimizni qo'yib berdik. Yettilik profil oldi. Alex Sweet. Beklanishlari figura uyni egasi tanlagan figura. Shunday etib kuzatib berdik. Регулировка lar qulloq, high-tech замок lar bilan qo'yib berdik. Keyin mana shunday xizmatlarimizga kerak bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Murojaat etaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Layk bosib, поддержка etib keting.